O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024 yil 5-apreldagi qaroriga asosan birgina Farg'ona viloyati bo'yicha 21.003 nafar yoshga aholi yashash punktlariga yaqin bo'lgan 5000 gektar yer maydonlari ochiq elektron savdolari orqali ajratilishi rejalashtirilgandi. Hozirga qadar mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida dehqonchilik istagini bildirgan 21.000 nafar yoshga mahalla yettiligi tomonidan dalolatnomalar tuzilib, 5000 gektar yer maydonlari e-auksion platformasi orqali elektron savdolarga chiqarildi. Shu tartibda hozirgi kunga kelib, ming-minglab yosh ishli joyli, muhimi doimiy daromad manbayiga ega bo'ldi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mahalla yettiligi tavsiyasi asosida 21 mingdan ziyod yosh yerdan foydalanish tartibi to'g'risida o'qitilmoqda va shu kunga qadar auksion savdolariga qo'yilgan 4641 gektar yer maydonlari 17884 nafar yosh tomonidan yutib olindi. Bu qaror bo'yicha Uchko'prik tumanida 1604 ta yoshga 307 gektar yer ajratib berdik. Mahalla yettiligi ko'cha boshlari bilan har bitta yilda o'sha yoshlarda yilini liderini gaplashib, yerga qobiliyati bor, dehqonchilik qilish istagi bor yoshlarni saralash jarayonida 180 nafar yoshlarni chetdan qaytarishga erishildi va kelishildiki, prezident qarorida belgilangan asosan qishloq xo'jaligi oziq-ovqat mahsulotlarini ekish, eksportbop mahsulotlar va ichki bozor to'yintirish masalalari va eng asosiy tamoyil bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida yerga mahsulot ekish. Mana hozir ko'rib turgan hududimizda ham yoshlarimiz mosh ko'chatini ekishgan. Buni qulayligi avvalo har bitta yosh bir xilda harakat qiladi, ya'ni bir xilda suv, bir xilda oziq-ovqati, o'g'iti, dorisi bir xilda sepilib va eng asosiysi mahsulot yig'ishtirib olishda ham bir xil texnika va agrotexnik tadbirlar ham hammasi bir xil jarayonda bo'ladi. Uchko'prikning Katta Qo'shtepa mahallasida yashovchi, o'z vaqtida mehnat migranti sanalgan Avazjon Oljaboyev hamda uning mahalladoshi Kozimjon Ro'ziboyev 30 sotixdan bo'lgan yer maydonlariga auksion savdolari orqali imtiyozli asoslarda ega bo'ldilar. Ular bir kontur bir mahsulot tamoyiliga rioya qilgan holda mosh ekishdi. Sulton mahalla fuqarolar yig'ini o'ramida ham yil boshida 4 gektardan ziyod yer maydoni auksion savdolariga qo'yilgan. Qishloqdagi 21 nafar yosh mahalla yettiligi tavsiyasi asosida 20 sotixdan yerga ega bo'lib, o'z dehqonchiliklarini boshlagandi. Ular qatorida 27 yoshli Jumaniyoz ham o'z yeriga ega bo'lib, qora qosh, oq loviya ekdi. Ayni kunlarda yosh dehqonning mehri va qarovi bilan hosilning cho'g'i baland. Bozorda 1 kilogram oqloviya 40-45 ming so'm narxiga egaligi e'tiborga olinsa, yaxshigina daromad ko'tarish mumkin, deya mutasaddilar Jumaniyozni alqishadi. Yosh dehqon esa ekin turini tanlash, uning qarovi va agrotexnik tadbirlarini bajarishda har sohada bo'lgani kabi usta dehqonlardan saboq olgan ma'qul ekani haqida so'zlaydi. Bu dehqonchilik uchun ham bilim kerak ekan. Misol uchun ustoz kerak bo'lar ekan. Katta dehqonlardan o'rganib, o'qib, misol uchun ko'rib, harakat qilish kerak ekan. Shuni bizga albatta ilg'or dehqonlarimiz o'rgatadi. Shuning uchun ham yil boshidan beri O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining joylardagi vakillari yoshlarni usta dehqonlarga biriktirib, usta shogird tamoyillari asosida ularning o'quvlarini tashkil qilmoqdalar. Yoshlar bandligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida kengaytirilgan selektor yig'ilishida ham yoshlarga ajratilayotgan yerlarni usta dehqonlarga biriktirish, ular orqali yoshlarni tajribasini orttirish va o'sha har bir yerni, har bir qarichidan unumli foydalanish, eksportbop erkinlar ekish. Bunda asosan o'rta hisobda 25 tadan yoshga birdan usta dehqonlarni biriktirganmiz. Yoshlarimizga ajratib berilgan yerlardan 2-3 martadan hosil olib, yillik daromadlarini 45-50 millionga yetkazishda o'zimiz oldimizga marra qilib qo'yganmiz. Bunda asosan usta dehqonlarimizning yordamimizga ko'p kerak bo'ladi. Yaypan shahriga qo'shni Nursux qishlog'i dalalaridan ham yil boshida o'tkazilgan auksion savdolari asosida bir guruh qishloq ahliga yer ajratilganda, ular qatorida Husniddin poliz ekinlari ekdi. Umuman bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida ajratilgan dala maydoni g'arq pishgan qovun tarvuzlarga to'la bugun. Viloyat hamda tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashlari vakillari esa usta dehqon Husniddin huzuriga endigina yer olib, o'z dehqon xo'jaligini tashkil etayotgan bir guruh yoshlarni chorladilar. Orttirilgan tajriba, dehqonchilik sir-sinoatlari haqida paykal boshida qizg'in suhbatlar kechdi. O'zbekiston tumani fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi vakilining aytishicha 285 gektar yer maydoni ajratilib,
1131 nafar yosh ular kesimida o'z dehqon xo'jaligini tashkil qilmoqda. Ularning dehqonchilikdek sohada bilim va ko'nikmalarini oshirishi esa juda muhim. Viloyat kesimida bu borada ilg'or tajriba to'plagan dehqon xo'jaliklari soni ham yil osha ko'payib bormoqda. Masalan, Bag'dod tumanining Matqulobod qishlog'ini supurgi hamda kir yuvish vositasi sanalgan machalka o'simliklarini yetishtiruvchilar o'rami tariqasida tanishadilar. Bu qishloqda bir kontur bir mahsulot, bir mahalla bir mahsulot tamoyillari asosida aynan shu o'simlik turlari parvarishga olingan. Auksion savdolari orqali joriy yil jumladan 17 nafar yosh o'z yeri, demakki o'z xazinasiga ega bo'lmoqda. Har 15 sotdan yerlarimiz berilgan, ular 15 sotda hozir 5000 ta, 6000 ta, 7000 tagacha machalka olishmoqda. Hozirgi vaqtda bitta machalkamiz narxi sezonning narxi hozir 8000 bo'lib turibdi. O'ylangki, mana 7000 tani 8000 ga ko'paytirsak 56 million. Bu yaxshi daromad deb o'ylayman. Bu machalkaning ichida davomida albatta bitta machalkaning cheklanib qolmaydi. Undan oldin machalka valishga chiqquncha ikkinchi mahsulot, ya'ni kartoshka ekin mahsulotlarini ekib, bemalol o'ziga birinchi ekin oladi. Va undan keyin machalkasiga qaraydi, bu qo'shimcha daromad albatta unga. Va 3-chi marta hosil olishga qishga yaqin shu ko'kat mahsulotdan ekib, erta bahorgacha ekib, bemalol yana foydalansa 3-chi mahsulot tayyor mana foydada. 22 yoshli Mirkamol Abdurashidov esa Bag'dod tumanining Yuksalish mahallasida yashaydi. U o'ziga ajratilgan yer maydoniga qovun ekdi. Poliz ekinining birinchi hosilidayoq yuqori daromad oldi va xolanki oldinda yana ikkinchi va 3-chi hosil kutmoqda. Shu birinchi hosilimiz daromadi shu 15 ming yaqin pul miqdorida bo'ldi. Faslidan ham xohlasa harakat qilamiz ko'proq daromad olishga. Viloyat kesimida esa ajratilgan yerlarning 902 gektariga boshoqli don, 535 gektariga poliz mahsulotlari, 558 gektariga kartoshka, 1162 gektariga sabzavot va yana minglab gektarlariga moyli ekinlar ekildi. O'z navbatida mutasaddilar yil yakuniga qadar har bir yoshning 30-40 million so'mgacha daromad olishiga ko'maklashmoqdalar.